Dema meni. Dadangni olib ketamiz. Mana ko'rdinglarmi? Dadasini uyga berkitib qo'yib, shuncha odamni ovora qildi-ya. Oyi, gaplashib olishimiz kerak. Men sizga hammasini o'zim tushuntirib beraman. Meni sen bilan gaplashadigan gapim yo'q. Yo'ldan qoch. Assalomu alaykum. Alaykum. Oyi. Oyi. To'xtang oyi, gaplashib olaylik. Oyi. Sanjar kim ekan? Men. Sodiqboy. Nimaga kelding? Sizni olib ketgani keldim. Men sen bilan hech qayoqqa ketmayman. Agar olib ketsang, hammasini militsiyaga aytib beraman. Ayting. Baribir ular sizga ishonishmaydi. Chunki sizga doktorlar espas jinni deb tashxis qo'yishgan. Hadi. Qarab turasan, hammasini bilishadi. Yigitlar, olib chiqinglar. Xo'p. Bu odam kasal. Davolanishi kerak. O'zi nima deyotganini ham bilmayapti. Men hech qayerga ketmayman, tegmalaring menga. Ketmayman, tegma. Bormayman dedim. Sanjar yordam ber. Sanjar iltimos yordam ber. Dada. Yordam ber jon bolam. Nima qilyapsiz? To'xta. Oyi. Unaqa qilmang oyi, nima qilyapsiz? To'xta, to'xta. Shu yerda qolaversinlar oyi. To'xta. Shu yerda qolaversinlar oyi. Sen shu yerda bemalol qolishing mumkin. Lekin men dadangni uyga olib ketaman. Yana uyga borib ovora bo'lib yurma. Tushundingmi? Mening ishimda.